Suv o'qotmading bolam? Suv o'qotyapman. Qani kechi? Qani yur bolam. Ehtiyot bo'l. Ishga marhamat. Qaray nima ekan? Ketdik bolam. Ada. Ha bolam. Qornim ochdi. Qornim ochdi. Mana. Ikkita zo bering. Yur bolam. Rahmat. Assalomu alaykum xola. Ikkita xonimizdan berib yuboring. Issiqqina ekan. Ma bolam, issiqqina ekan. Ol. Issiqqina ekan. Ade, yuring, biz ham kafega kiraylik. Suv qotib ketdim. Kafega kiraylik. Ada, boraylik, biz ham naryoqqa lavashlaylik, maza qilib o'tiraylik. Sabr qiling, xonimingizga xonim zo'r ekan. Yegi, yegi. Yotdi mana ham. Yuring. Yegi xonimini bolam. Yuring. Biz ham kafega kiraylik. Men ham kafega kirgim keldi. Chuchoregim keldi mana ham. Yuring. Sabr qil Mahmud. Kireli. Sabr. Boraylik biz ham. Adam xonim sanli. Buncha shirin bu bola. Bu bolaning ismi Mahmudmi? Mana ismim Mahmud xola. Yuring, ada, yuring, biz ham boraylik. Mani ham borgim kelyapti shu yoqqa. Lavashigim kelyapti mani.